Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz aynonda Maxim Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, ko'plab murojaatlar kelib tushdi aynan Jahongir Otajonov vafot etgani haqida. Dastlab bundan oldingi videoda kommentida ko'plab SMS'lar kelgan, ya'ni fikrlar yozilgan. Kimdir Jahongir Otajonov rostdan ham o'lgan, chunki videolar qo'ymayapti desa, yana kimdir Jahongir Otajonov o'lganligi o'zi qayerda tarqadi, kim chiqardi degan fikrlar bo'lgan. Albatta video davomida yana boshqa videolar bor, hammasini ko'rib o'zingizlar isbotli bo'lasizlar. Aziz yurtdoshlar, bilasizlar, aynonda muborak oydamiz va roza Ramazon oyida bekorga Boratollo roza keldi aytilmaydi. Bu narsa aynan insonlarni ehson qilishga jalb qilish uchun chiqarilgan va aynan insonlar ehson qilib yaxshilik qilishligi uchun roza keldi aytiladi. Va bu narsani aniq aytamanki, ehson faqatgina pul bilan emas, o'sha kim nima bera olsa o'sha ehson hisoblanadi. Aziz yurtdoshlar, sizlardan ham ehson qilishingizni iltimos qilaman. Agar malol kelmasa, ushbu video tagida like knopkasi bor. Erinmasdan bittani bosib, agar mobodo obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obunani bosib, o'z ehsoningizni menga berishingiz mumkin. Agar kimdaki ehson qilgan bo'lsa, uje Alloh rozi bo'lsin, kattakon rahmat deb mavzuga o'taman. Bugungi mavzu aytganimdek, Jahongir Otajonovning vafoti haqida ko'plab SMS'lar kela boshladi. Aynan TikTok'da 5-6 ta, bitta ham emas. Haqiqatan o'zim isbotli bo'ldim. 5-6 ta profillarda Jahongir Otajonovning rasmini qo'yib qo'ygan, keyin qanaqadir ezma musiqa qo'yib, Jahongir Otajonov vafot etib, Turkiyadagi uyda o'ldirib ketildi. To'liq ma'lumot prochi degan o'sha 3 ta nuqta bor, o'shani bossanglar ko'rasizlar deyapti, lekin 3 ta nuqtani bossanglar bo'qqim ham chiqmayapti. Xullas, nima demoqchiman? Jahongir Otajonovni bekordan bekorga kim o'ldiradi? Nimaga o'ldirsin bu insonni? Ya'ni bekordan bekor. O'shaning uchun haligi miyalardagi har xil gaplarni chiqarib yuboringlar. Jahongir Otajonovni hech kim o'ldirgani yo'q. TikTok, Instagramlarda hali ham aktiv nima deydi, postlab qo'yibdi, fikrlar bildiryapti. Ya'ni o'zini profillarini hali ham ishlatyapti. Agar bunday holat bo'lganida, ya'ni ko'pchilik aytyaptiki, Instagramida o'zi rasm video qo'ymay qo'ydi deb. Agar bunday bo'lganda oilasi bor u yerda, farzandlari bor. Agar bunday baxtsiz hodisa bo'lsa, chiqardi. O'shaning uchun bekordan bekorga u insonni biroq o'ldirmaydi. Bu narsani ham e'tiborga olishlarini iltimos qilaman. Endi menga bir video murojaat kelib tushdi. Aynan Jahongir Otajonovga bo'lgan bir insonning fikrlari. Bu arada ushbu video ko'rishdi davomida siz ham o'z fikringizda Jahongir Otajonovga bo'lgan munosabatingizni kommentariya qismiga yozib qoldirishingiz mumkin. Chunki aynan bu videoda Jahongir aka o'zi ko'radi va albatta birinchi o'rinda fikrlarida o'qib chiqadi. O'shaning uchun bemalol iloji boricha o'zingizlarning izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Demak, video tomosha qilamiz, marhamat. Aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, ushbu video shu yergacha edi. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev bo'ldi. Roza Ramazon oyida hammaga sabr tilab, kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Like uchun kattakon rahmat. Rahmat e'tibor uchun.